Mani çıkargeni koymayıp dedipti. Ha bedbek, maçta hiç kim koymagen bose. Hiç kim yoku, hamma ketip bul diyor, seni kim çıkarmayıp dedise. Sizi maçta kirgizme yetken zot, mani maçtan çıkarmayıp dedi geneken. Canozalar böyle yaptı. Tumonat adam, 300-400 adam maçta tabutta kurtarıp aradı. O şeylerini yarımı, 150-200 tersi bir adam kırıp maçta kona kadar kırıp, mayli peşinle mi asırım ipte namazı okuydu. Kogalları manbiyada devarı tekide turup, kol edesi gerek, ağzı da nasıl var, uyağdan gafleşedi, bu bir adam gafleşedi. Nimaga kirmayapti, nimaga kirmayapti? Chunki ular fosiqlardir. Inna Alloha la yahdil qawmal fasiqin. Men fosiq kimsalarni hech qachon hidoyatimga boshlamayman. U fosiq degani Alloh uchun yoqimsiz ishlar qiladigan, Allohga teskari ishlar qiladigan odamlarni fosiqlar deydi. Ular fosiqlik qilsa-yu, men unga jannatni kaliti bo'lgan namozni berib qo'yamanmi? Meni baytimga, masjidga kirishiga ruxsat qilamanmi deydi. Masalan, uyingizga yomon ko'rganingiz kelsa kirgizasizmi? Kirgan taxtada ham mazza qilib o'tirasizmi? Yomon ko'rgan dushmaningizni. Hech qachon Alloh ham o'zi yomon ko'rgan bandalarni masjidga kirgizmaydi, birodarlar. Demak, bugun biz qaysi toifa qatordamiz? Masjidga kirib ketayotgan toifadamizmi? Yo masjidga kira olmayotganlar orasida turibmizmi? Hayya ala sola dedimi? Eshityapsiz. Uyqusida eshitildi. Turmadingizmi? Masjid oldidan o'tib ketyapsiz. Hayya ala falo dedimi? Kirmadingizmi? Xudo jannatga ham kirgizmaydi. Bu Allohning va'dasi. Jannatga joy bermaydi, ovora bo'lmang. Jannatga kirgizmaydi. Namoz vaqti bo'lganda inson halovatini yo'qotib qo'yish kerak. Xotirjamligini yo'qotib qo'yish kerak. Qayerda o'qirman? Qayerga borsam ekan? Tahorat qayerda qilsam ekan? Birodarlar, bu namoz to'g'risida juda gap ko'p bu, lekin o'qishlikni bugundan harakatini qilaylik birodarlar. Yoshi ulug' insonlar yuribdi, 70 ga chiqqan, 75 ga chiqqan. Mana erta roza. Men hech olmayman, bu yerdagilar hammasi 100% roza tutadi deya olmayman. Shu paytgacha tutmaganlar bor, bu yil ham tutmaydiganlar bor, kelasi yil ham tutmaydi. Bu holatda o'lish kerak emas. Ya ayyuhalladina amanu va la tamutunna illa wa antum muslimun. Musulmon bo'lgan holatda o'linglar deyapti. Iymon bilan o'linglar. Bu nima degansa, insonga o'lim soati kelganda Azroil alayhissalotu vasallam kelgan paytda birodarlar shariat amali bo'lish kerak ekan. Iymon, namoz, roza, mayli zakotga uzri bor, mayli hajga uzri bor. Qolgan uchtasiga uzri yo'q, biroq shu amal bo'lish kerak ekan. Ana shunda o'lim soati kelsa, jonimizni o'sha holatda olsa biz uchun saodat ekan birodarlar.